assalomu alaykum okalar opalar hammalaringga siyat salomatcilik xona obodlik tilayman bir so'zlardan gapirib beraman jinni deb o'ylamanglar meni murojaatim Abdulaziz uchun abdulaziz ukam meni eshitib turgan bo'lsangiz ko'rib turgan bo'lsangiz Hatman iltimos qilaman sizdan uyingizga qayting meni o'ylashimcha meni tushunishimcha siz ana shu kun ana shu kun dadangiz rossiyadan kelayotgan kun siz shu noaxloqlikni qilgansiz siz, siz kanalga sakragansiz men o'ylaymanki sizga o'xshagan baquvvat yigit hech cho'kib ketishi mumkin emas siz hatman chiqqan siz siat salomatsiz man umidvor biz mana shu uchun sizdan iltimos qilaman hech kimga kerak emas men deb o'ylamang bir marta ko'chaga chiqib qarang qanchadan qancha odamlar adam, siz uchun ovora bo'lyapti kun ertalabdan kechqurungacha shuncha kundan beri siz sizni orqangizdan ar odamlar ad nafaqat oddiy xalq sizni orqangizdan ar davlatlarni boshliqlari ovora bo'lyapti ukam shunchadan odamlarga siz kerak hozir ayni zamon man bilmayman qanaqa holatda onangiz mushtipar ona lekin bilib turibman ko'rib turibman otangiz qanaqa holatda bo'lganini ey xudoyim biron biron otaga biron oilaga farzand dog'ini keltirma xudoyim man ishonamanki har bir ota har bir ona farzand farzandini o'rnidan jonini berishga tayyor hozir men ishonamanki siz siz i dadangiz ham shu narsaga tayyor lekin sizdan iltimos qilaman ukajon iltimos sizdan chiqing keling uh, nima aybingiz bo'lsa biron ay, ayb ayb uchun otangizdan dadangizdan uh, yashirib uh, yurgan bo'lsangiz uh, chiqing uh, nima gunohlaringiz bo'lsa kechiradi sizni hamma kech kechiradi xursand bo'ladi shu mahalla shu farg'ona to'y to'y bo'ladi agar siz shunday siyat salomat chiqib kelsangiz ukajon okay, <sighs> men uverenmanki siz cho'kmagan uka siz cho'kmagan chunki cho'kkan badan cho'kkan badan ə, maksimum to'rt kun besh kunda ishib suvni su, tepasiga chiqadi o'n besh kundan beri siz yo'q ukajon okay, man ishonaman man уверенmanki siz biron joyda yashirib biron gunoh qilgansiz hamma hamma gunoh bu bu bu, bu dunyoda hamma insonlar gunohkor inson <imitation> hammamizni orqamizda kir bor gunoh bor беоsшибка odam bo'lmaydi siz ham biron ошибка qilib biron gunohdan qo'rqib turib chiqmay turgan bo'lsangiz chiqing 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 farg'onani to'y qiling ukam hozir buncha odam g'amm g'amda yuribdi buncha odam yeganini ham ichganini ham bilmaydi siz orqali ukajon iltimos qilaman sizlardan akalar ukalar opalar shu videoni maksimalni tarqatinglar abdulazizgacha yetib borsin ukamiz bizni ko'rib turibdi qayerdadir bizni ko'rib ko'rib turibdi именno man tushunmadim shu adasi kelayotgan kun xursandlik kun rossiyadan dadasi kelayotgan kun shu bola shu bizni aromizdan yo'q bo'ldi nima uchun nima uchun hammalaringga sat salomatchilik xonobodlik tilayman yana bir marta gapiraman xudoyim farzand dog'idan asrasin xudoyim ochratimizni yo'qotmasin biz ota onamizni olib borib qo'yaylik bizni farzandlarimiz olib borib qo'ysin hammalaringga siat salomatchilik xonobodlik tilayman ko'rishguncha